Yoqdingiz, momingiz yoqdi, o'zingiz yoqdingiz, do'koningiz вообще yoqdi, o'shancha qilaman. Mana shuncha narsa oldi, bularni ko'rsatmaydi. Bilaman, shu. Olib oling. To'y bo'lyaptimi deyman, shuncha narsalar olibdi. Mani cho'ntagim, nima, mani olyapsiz, olib? To'layolman, nima olyapsiz? Biz shunaqa unumli foydalanamiz. Foydalanmang. Hali sarfani полностью qilib ketaman. Hammasini yig'ishtirib kelaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jonim. Shampun ishlatib ko'raman. Ha. Agar rostdan yoqsa, keyin o'zim keyin mani reklama qilib ko'rasiz. Bo'l. Agar sandan zo'r odam o'tsa, sarpingni o'zim qilib beraman. Bo'ladimi? O'tsa o'tmasa qilib berasiz. Mana shuncha narsa oldi. Bularni baribir borib reklama qilmaydi. Man hozir nima olganlarini ko'rsatib yuboray. Mana hamma narsalar olgan. Mana bunaqa narsalar olgan. Opa, tan oling, boshqalardan kam narsa oldimmi? Yo'q, normal hozir. Bonu, молодец lekin mana. Reklama qilmasa ham hozir man отметка qilaman, oladi o'ziga. Olmasinchi? Singil borib, mani fesimdan foydalanyapti. O'zi pul to'lab hozir oldi-da narsasini. Bonu, qilmasang sarpingni qilib bermayman. 6 million. Bijir bijir qo'yib yuboring.